Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House kuzatib borayotganlar. Sizlarni e'tiboringizga xabar qilmoqchi bo'lgan joyimiz reklama asosida bo'ladi. Sotiga kattaroq va narxi arzonroq uy so'raganligi juda ham yaxshi variant chiqdi. 5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy, binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 5 ta xona, 3 ta sanuzel bor. Bu mana ko'rib turgan joyingizda. Darvoza xonadan 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Navestegida tapchan va yozgi kuxni joylashgan. Imorat hovlining o'rtasiga tushgan. Imoratda orqasida basen joylashgan. Bu hovlida 2 ta basen bor. Bittasi hovlida va bittasi imoratning ichida. Bu joy yana bitta yaxshi tarafi. Joyi uy qilib yashasa ham bo'ladi, yana dacha sifatida foydalansa ham bo'ladigan joy. Mana bu tarafdan imoratning ko'rinishi va kattagina basen. Basenning razmeri 8x4, chuqurligi 1 m 70 cm. Bu joyda hojatxona joylashgan. Bu joyda mana ko'rib turganingizdek, 2 ta eshik bor, bittasi katelning uchun mo'ljallangan va bu eshik orqali imoratning ichida joylashgan saunaga kiriladi. Bu mana katel, yuzna-koreyski katel qo'yilgan. Alohida bo'llari bilan. Mana shu eshik orqali ham imoratga kirsa bo'ladi. Imoratga kirishimiz avvalan xol. Kattagina xol va kuxni joylashgan. Studiyaviy variant, yaxlit qilib ochib o'rilgan. Zinaning tagida kladovka uchun joy qoldirilgan. Patalokki balandligi 3 m 20 cm. Birinchi qavat uchun hojatxona. Bu joyda kichikroq basen, sauna va dushovka joylashgan. Bu saunaning ko'rinishi. Basen va dushovka. Va mana shu eshik orqali hovli tarafga chiqiladi. Hovlidagi basen tarafga. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda yotoqxonalar joylashgan. Xonalarni joylash tartibi. Ikkita xona o'ng tarafda, o'rtada yuvinish xonasi va chap tarafda yana ikkita spalniya komnata joylashgan.
hovli bo'ylab kameralar o'rnatilgan, Wi-Fi bor. Bu joyda mana yana bitta spam akkaunti. İkinci qavat uchun yuvinish xonasi. Joyda yana bitta yotoqxona bor. 4 ta 1 kishilik krovat qo'yilgan. Hamma joyiga to'plik pol o'tkazilgan. Svet, suv, gazdan muammo yo'q. Uzluksiz ishlab turadi. Mana bu joyda yana bitta ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Bu uyga joylashgan joyi Yashnobod tumaniga kiradi. Tuzel postidan 7 km ichkarilikda. Yashnobod tumanidagi krestikdan o'tgandan keyin Tuzelda posti bor. Shu postdan 7 km ichkariga kiriladi. Bu uyga boshlanish narxi 145 000 dollar. Ozgina kelishadigan joyi bor. Qiziqadiganlar bo'lsa, telefon raqamini yozib qo'yamiz. Shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.